Endi esa ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan va shu kunlarda jamoatchilikning keng muhokamasiga sabab bo'lgan mavzulardan biriga to'xtalamiz. İctimai tarmoqlarda tarqalgan ushbu videoga izoh berib o'tamiz. 2020-yil 10-iyul kuni soat taxminan 12:30 larda Olmazor tumanida joylashgan Farm Help mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli dorixonaga 1956-yilda tug'ilgan G'ofurjon ismli shaxs kirib, dorixona oynalarini sindirib, sotuvchi sifatida shu joyda bo'lgan farmatsevtga tan jarohati yetkazib, dorixonaga tegishli boshqa buyumlarga ham zarar yetkazgan. Surishtiruv ishlarida ma'lum bo'ldiki, G'ofurjon nabirasiga 0.1% atropin dori vositasini olmoqchi bo'lgan. Buning ga farmatsevt 1% atropin dori vositasini berib yuborgan. Natijada G'ofurjonning nabirasi Nur Muhammadning tana harorati keskin ko'tarilib ketgan va G'ofurjon jahl ustida yuqorida aytib o'tilgan harakatlar bilan dorixona va uning sotuvchisiga zarar yetkazgan. Hozirgi vaqtda dorixonaga yetkazilgan umumiy zarar 2 million 400 ming so'm miqdorida ekanligi aniqlandi. Bu oyna singan, bu yoqdagi prilavkalar singan edi, dorilar tushib ketgan edi. Dorilar tushib ketgan, oyna singan, Ertalab tomizgandan keyin 10 minut o'tmasdan bola bo'g'ilish boshladi. Yaxshi, isitmasi 38 ga chiqib ketdi. Qizarib butun ana bardo bo'lib ketdi-da bola. Keyin sraz vrachga telefon qildik. Vash dori shunaqa bo'ldi. Mana shunaqa bo'lsa tez yop kelindi. Obordik. Oborsak bolani sizlar dedi noto'g'ri dori beribsizlar. Nimaga bu kuchli dorini qildinglar doktor? Ya bizga apteka bergan dorini qildik, retsept bo'yicha berdi bizga shu 0.1% bo'ladi shu deb. Shu paytda o'sha men o'zimni tuta olmay qoldim de, sraz shifoxonadan to'g'ri aptekaga bordim. Ne bu dorini berding dedim. Bir kun peshonasidan itardim. Sen miyang ishlaydimi o'zi? Yo'q. Sen shunaqa anaqamisan? Savodsizmisan? Otang nima tarbiya bergan? Endi uyog'iga men esimda yo'q. O'sha shok va holat bolani hali ahvolini ko'rib, ko'zi ko'rmayapti boshqa bo'lib. Shundoqanga holatga kelganimda nima qilganimni o'zim bilmayman. Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari holat yuzasidan tekshiruv ishlarini olib borishdi. Yig'ilgan hujjatlar atroflicha o'rganib chiqib, qonuniy qaror qabul qilish uchun tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sudga yuborildi.